Bugun xullas kimyo fanini xaritasini o'rganish jarayonidagi xaritasi haqida gaplashamiz. Birinchi bosqichda nima qilamiz? Hozir qo'limizdagi kitobni ko'rdik-a? Nima ekan nomi? Boshlang'ich kimyo. Demak, kimyo fanini o'rganishda avval biz boshlang'ich kimyo kursini yakunlashimiz kerak. Bunga maksimal 1,5 oy vaqt sarflaymiz. Tushunarlimi? 1,5 oy davomida, chunki buni boshida ko'rdikmi kitobning ichini? Nimalar bor ekan? Matematik tushunchalar, 3 ta dars matematik tushunchalar, keyin undan keyin fizika-daliklar va 5-darsdan boshlab kimyo fanini boshlaymiz. Abdulloh -4 ga +4 qo'shsa necha dedik? -1 deyapmiz. Mana ko'ryapsizmi? Mana bu holat. Shunaqa holatlar bor-da, shularni kamchiliklarni yo'qotamiz. Aslida nima bo'ladi? -4 ga +4 ni qo'shsak 0 bo'lish kerak edi. Boshlang'ich kimyo kursini tugatish uchun ko'pi bilan 1,5 oy vaqt sarflaymiz. Tushunarli-a? Ana endi undan keyin nima qilamiz? Boshlang'ich kimyo kursi tugagandan keyin imtihon bo'ladi. Imtihon. Ya'ni nazorat testi. Imtihonda 30 ta savol bo'ladi. Uni biz eng kamida 20 tasini ishlashimiz kerak. Ya'ni 66,6% ni ishlashimiz kerak. Tushundikmi? 20 tadan kam ishlagan boshlang'ich kimyo kursini muvaffaqiyatsiz yakunladi deb hisoblanadi va yana boshqatdan o'qiymiz. Ikkinchi bosqichda umumiy kimyo bosqichi 4 bosqichdan iborat bo'ladi. 3 4. Umumiy kimyo birinchi, umumiy kimyo ikkinchi, umumiy kimyo uchinchi bosqich va umumiy kimyo 4-bosqich. Tushundikmi? Har biri uchun 1 oydan vaqt sarflaymiz. 1 oy, 1 oy, keyingisiga ham 1 oy, oxirgisiga ham 1 oy. Hammasi bo'lib qancha oy sarflayapmiz? 4 oy davomida, demak, kimyo fanini umumiy kimyo bosqichini tugatamiz. Har bir bosqichda agar imtihonlardan muvaffaqiyatli o'tsangiz shu holat yiqilmasdan, ya'ni 20 tadan kam bo'lib qolsa, unda nima qilamiz? Yana o'sha bosqichda qayta o'qiymiz. Masalan, umumiy kimyo ikkinchi bosqichda 3 marta o'qish ham mumkin. Umumiy kimyoni bir nechta marta qaytadan o'qishimiz ham mumkin. Paftor o'qib ketishimiz mumkin. Tushunarlimi? Bu sizlarning harakatlarga bog'liq. Demak, har doim berilib turgan topshiriqlarni imkon qadar to'liq 100% bajarishga harakat qilamiz. Shunda natijangiz shu oy oxirida imtihon o'tkazilganda 80% dan baland chiqadi. Ya'ni 66%, 20 tadan baland chiqadi. Tushundikmi? Keyingi bosqich organik kimyo. Organik kimyo kursi ikkita bosqichdan iborat. Organik kimyoning birinchi bosqichi bu soddalashtirilgan nomlanishi izomeriyasi, uni keyinroq o'rganamiz va ikkinchi bosqichi. Ikkalasi uchun ham 1 oydan vaqt sarflaymiz. Hisoblab ko'ringchi, hammasi bo'lib necha oy o'qiyapmiz? Mana shu organik kimyo kursi tugaguncha 4 oy hammasi bo'lib, 4 oy, mana bu 2 oy bilan 6 oy, keyingi bilan 7,5 oy muddatda va keyingi bosqichimiz anorganik kimyo bosqichi. Anorganik kimyo. Bunda darsliklar bilan ishlaymiz. Anorganik kimyo bo'limida bu uchun 1,5 oy vaqt sarflaymiz. Hammasi bo'lib qancha bo'ldi? 9 oy. Keyingisi amaliy kimyo. Biz masalalar ishlash, variantlar bilan ishlash, ularni tahlili va hokazo. Ya'ni o'sha tematik kitoblar bilan ishlashda, masalalar ishlashni mustahkamlaymiz, kuchaytiramizda. Bu uchun 3 oy vaqt sarflaymiz. Hammasi bo'lib qancha bo'ldi? 12 oy. Ya'ni 1 yilni tashkil qildi. Demak, keyingi yili iyun oyigacha xaritamiz mana shunday bo'ladi ekan. Tushundingmi? Agar har bir bosqichda nima qilsak, muvaffaqiyatli natijaga erishsak, har bir bosqichdan muvaffaqiyatli natijaga erishib borsak,
1 yil davomida kimyo kursini to'lig'icha bir ko'rik tugatamiz. Bo'ladimi? Endi agar qaysidir bir bosqichlarda imtihondan o'talmasdan, ya'ni 20 tadan kam natija ko'rsatib qolib ketsak, har biri 1 oyga ta'sir ko'rsatadi. Aytaylik, umumiy kimyo 3 bosqichda bir marta yiqilib qoldingiz, boshqatdan повтор o'qidingiz. Demak, endi biz umumiy 12 oyda emas, 13 oyda tugatasiz degani. Tushunarlimi?